Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun biz ayol rozi bo'lsa ko'rsatuvning navbatdagi sonini tayyorlash uchun Namangan viloyatiga keldik. Bu yerda ham 12-11 ishonch telefoniga hudud ayollaridan ko'plab yo'nalishlarda ko'plab muammolarni qamrab olgan murojaatlar yo'llangan. Ularning ijrosi qanday? Masalalarga o'z vaqtida yechim topilyaptimi? Bunga biz o'rganishlarimiz davomida birgalikda guvoh bo'lamiz. Bugun O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining xotin-qizlar muammolari bo'yicha 12-11 ishonch telefoniga Namangan viloyatidan kelib tushgan murojaatlar soni 2338 tani tashkil etmoqda. Ularning 751 tasi ijtimoiy masalalar, 482 tasi uy-joy bilan bog'liq, 191 tasi bandlikni ta'minlash, 166 tasi karantin davrida yordam olish va qolganlari aliment undirish, oilaviy muammolar, kredit olish, yer ajratish, kommunal xizmat va tadbirkorlik faoliyati bilan bog'liq yo'nalishlarni o'z ichiga olyapti. Viloyatda xotin-qizlarimizning murojaatlari qisqa muddatda ko'rib chiqilib, mavjud muammolarning yechimiga alohida e'tibor qaratilgan. Bunga bir nechta misollarni keltiramiz. To'raqo'rg'on tumanida istiqomat qiluvchi Matluba Mamajonovaning turmush o'rtog'i 4 yil avval vafot etgan. Oilasi 2 nafar farzandi bilan qolgan. U o'z murojaatida ayni paytda ota-onasining qaramog'ida ekanligini, alohida yashash uchun uyga muhtojligini aytgan. Mutasaddilar uning bu murojaatini ko'rib chiqib, tumanning O'zbekiston mahallasida bunyod etilayotgan mana bu yangi uylardan 2 xonali kvartirani ajratishdi. Bugun Matlubadan baxtli odamni topolmaysiz. 12-11 ishonch raqamiga men qo'ng'iroq qildim. Uy-joy to'lov boshlang'ich to'lovga yordam qilishlarini iltimos qilib so'radim. So'rovim amalga oshib yordam berishdi. Qiyinchiliklarim ortda qoldi deb hisoblayman. Farzandim bag'rimda, o'zim yonimda katta bo'ladi endi. Hech qachon uyalaylik deb yig'lardi farzandim. Rahmat. Hammalarga rahmat. Yangi uylarga o'tib, uy to'ylarini qilib chiroyli bo'lib o'tiramiz. Shu kunning o'zida tumandagi kam ta'minlangan bir qator oilalarning bekalariga tikuv mashinalari va mikroto'lqinli pechlar topshirildi. Bu xotin-qizlar ham o'z oilalarining iqtisodiy ahvolini yanada yaxshilash maqsadida murojaat qilishgan edi. 12-11 ishonch telefonlariga biz tumanimizdan ham murojaatlar kelib tushgan. Murojaatlarni 95%ini biz ijobiy hal etdik. Bu murojaatlarni ko'proq uy-joy masalasi, moddiy yordam, farzandlari uchun nafaqa pullarida olishda yordam so'ragan ayollarimiz va ish bilan ta'minlashda yordam qilishni so'rashyapti. Tumanimizda uy-joy masalasini hal qilishda bu yil 72 ta mana shunda arzon to'lovli uy-joylar qurilayotgan bo'lsa, 200 ta yangi xonadonni quruvchi tadbirkorlar orqali yangi qo'shimcha uy-joylar qurilib, mana shu yo'l bilan biz hal qilyapmiz. Xotin-qizlar bandligi uchun katta-katta mana shu 4 ta yirik korxonamizda ish o'rinlar tayyor. Buni biz mahalla-mahalla bo'lib ish o'rinlarini ayollarga tavsiya qilib, o'rnida yo'llanmasini ishga olib joylayapmiz. Bundan tashqari oilaviy tadbirkorlik qilaman. Oilada hunarmandchilikni rivojlantiraman degan ayollarimizga ko'proq e'tibor qaratish natijasida hozirgacha 450 nafardan ziyod ayollarimiz oilaviy tadbirkorlik bo'yicha imtiyozli kreditlarni olishga erishdilar. Uchqo'rg'on tumani Farg'ona mahalla fuqarolar yig'ini Shodlik ko'chasida yashovchi Yorqinoy Qoraboyeva ayni paytda ushbu xonadonda ijarada turadi. U oilaviy sharoitidan kelib chiqib moddiy yordam so'ragan edi. Uning ahvoli o'rganilib, unga dehqonchilik qilishi uchun alohida yer ajratildi. Tikuv mashinasi, mikroto'lqinli pech, parandalar olib kelib berildi. Bugun tinib tinchimas Yorqinoy turmush o'rtog'i bilan birgalikda oilasi iqtisodini ancha mustahkamlab oldi. Bo'sh vaqtlarida tikuvchilik qilib, mahalla xotin-qizlarining buyurtmalarini ham qabul qilmoqda. Jamoatchilikka ishga olinganman. Ishlayapman, Xudoga shukr. Oyligim oilaga, byudjetiga foyda bo'lyapti. Qolaversa, shu hokimiyatimiz tomonidan 1 gektar yer ajratildi. Oilamni tiklash, qishga zamin yaratish uchun 1 gektar yerga 50 sotigiga mosh ekdim. 50 sotigiga semichka ekdim. Xudo xolasa chiqib, mana ko'zni quvnatib turibdi hammasi. Yana kuni kecha 40 bosh paranda tovuq berishdi. Chortoq tumanida ham ayollar roziligini olish, ularning har bir murojaatiga yechim topishga mutasaddilar ustuvor vazifa sifatida qarashyapti. Rohatxon Madrahimova o'z murojaatida hovlisini ta'mirlab berishlarini so'ragan edi. Tez orada ushbu masala ham hal etiladigan bo'ldi. Ayni paytda bu yerda ustalar uylarini ta'mirlab berishyapti. Bundan onaxonning xursandchiligi cheksiz. 3 ta qizim bor, 3 ta farzandimni turmushga berganman. Chola kampir, pensioner ikkalamiz yashaymiz. Mana hamma joyim ko'nglimdagidek bo'lib o'tdi, chiroyli bo'lib. Ming rahmat.
Meni ko'nglim yarimida, ko'nglimni ko'tardilar. Shu tumanda istiqomat qiluvchi Munojat Yusupboyeva ham moddiy qiyinchilik tufayli yordam so'ragan. Uning oilaviy ahvoli o'rganilib, unga yangi tikuv mashinasi va matolar taqdim qilindi. U o'z hovlisida tikuvchilik sexini ochishga muvaffaq bo'ldi. Bugun bu yerda ish qizg'in. Buyurtmalar soni ko'pligidan Umidaxonning qo'li qo'liga tegmayapti. Katta farzandim nogironligi uchun hech qayerda ishlolmasdim. Endi men o'z tadbirkorligimni ishga solib, to xolos ishonchingizni oqlayman. Bundan juda minnatdor bo'ldim. Yurtmalar bo'lyapti. Ayollarga, yosh qizlarga ko'ylaklarni tikyapman. Namangan tumanida istiqomat qiluvchi Saida Ikromova ham o'z hovlisini ta'mirlab berishlarini so'ragan edi. Ishchi guruh tomonidan murojaat tezda o'rganilib, uning hovlisi butunlay ta'mirdan chiqarildi. 12-11 ishonch telefoniga murojaatiga o'z vaqtida yechim topildi. 3 nafar farzandim bor. Mashida onam uylarida yashayman. Murojaatim inobatga olib, shunchalik mendan xabar olishdi. Rahmat shunchalik xabar olishganiga. Yer berdi, 20 sotik. Unga maosh, loya, qishli qirovli narsaga harakat qilib, unga ekdik. Endi o'zimiz uddalashga harakat qilyapmiz. Yangi Qo'rg'on tumanida istiqomat qiluvchi Solihxon Qurbonova ham murojaat qilganlardan biri. Uning murojaati asosida butunlay yangi 3 xonali uy solib berilyapti. Ayni paytda bu yerda ham ish qizg'in davom etmoqda. Opaning xursandchiligi cheksiz. Ayol bu ona. Ayol dunyo go'zalligidir. Ayol bu nozik xilqatdir. Ayol borki, dunyo bor. Ayol rozi bo'lsa. Endi esa xotin-qizlarning murojaatlari bo'yicha 12-11 qisqa raqamli ishonch telefoni faoliyati yuzasidan xotin-qizlar muammolari bo'yicha respublika ishchi guruhining murojaatlar ijrosi bo'yicha axborotiga e'tiboringizni qaratamiz. Ma'lumotga ko'ra, bugungi kungacha kol markaziga jami 31060 ta murojaat kelib tushgan. Ushbu murojaatlarning 10081 tasi ijtimoiy masalalar, 6159 tasi uy-joy bilan bog'liq, 3109 tasi ish bilan bog'liq masalalar, 3005 tasi karantin munosabati bilan yordam olish, 1493 tasi aliment undirish yordam ko'rsatish, 1486 tasi huquqiy masalalar, 1372 tasi oilaviy munosabatlar, 766 tasi kredit ajratish, 742 tasi tibbiy masalalarni tashkil etadi. Qolgan murojaatlar ta'lim va maktabgacha ta'lim, kommunal xizmat, yer ajratish va boshqa yo'nalishlarga taalluqlidir. Xotin-qizlarimizdan kelayotgan murojaatlarning hududlar kesimidagi tahlili esa quyidagicha. Toshkent shahridan 4542 ta, Samarqand viloyatidan 3691 ta, Qashqadaryo viloyatidan 3327 ta, Toshkent viloyatidan 2994 ta, Surxondaryo viloyatidan 2566 ta, Namangan viloyatidan 2338 ta, Andijon viloyatidan 2113 ta, Navoiy viloyatidan 1717 ta, Farg'ona viloyatidan 1452 ta, Sirdaryo viloyatidan 1440 ta, Xorazm viloyatidan 1404 ta, Jizzax viloyatidan 1342 ta, Qoraqalpog'iston Respublikasidan 1125 ta, Buxoro viloyatidan 1009 ta. Murojaatlarning mazmundan kelib chiqib, ijrosini ta'minlash maqsadida mutasaddi tashkilot va idoralarga ijro uchun yuborilmoqda. Kelib tushgan jami 31060 ta murojaatning ijro holati quyidagicha. Murojaatlarning 70.7% qonuniy hal etilgan. 11.4% ijro muddati mavjud. 8.1% uzoq muddatli nazoratga olingan. 4.7% ijro muddati uzaytirilgan. 5.2% ijrosi ta'minlanmagan yoki kechiktirilgan. Hamma o'zidan qo'rqadi. 7 yildan beri qiynalamiz gaz bo'yicha. Yordam bersa, ular berishsin. Xolashtiramiz degandi, kelmayapti, natija yo'q. Bugun biz ijobiy jihatlar bilan birga yana bir idora, ya'ni hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyatining faoliyatini tahliliy, tanqidiy nuqtai nazardan ko'rib chiqamiz. Bu tashkilotga xotin-qizlarimizdan 140 ta murojaat kelib tushgan. Ularning 28 tasi ijro muddati mavjud bo'lib, 86 tasi qonuniy hal etilgan. 2 tasi uzoq muddatli nazoratga olingan va 24 tasining ijro muddatlari o'tkazib yuborilgan. Murojaatlar yechimi bo'yicha panja ortidan qarayotgan ayollarning dardi istirobini o'zining muammosi deb bilmayotgan ba'zi bir mutasaddilarning bunday xatti-harakatlarini hech narsa bilan oqlab bo'lmaydi. Bu idoraning bugungi faoliyatidan xotin-qizlarimizning aksariyati norozi. Xo'sh, nega? Bunga Toshkent viloyati va Sirdaryo viloyatlarida o'tkazgan o'rganishlarimiz misolida guvoh bo'lasiz.
Toshkent viloyatining Chinoz tumani Rasulobod mahalla fuqarolar yig'ini Turkiston ko'chasida istiqomat qiluvchi Nargiza Xoldorova ham murojaat qilganlardan biri. Uning bildirishicha, tabiiy gazdan qarzdorligi uchun tarmoqdan uzib qo'ygan. Tabiiy gaz yo'qligi uchun oila a'zolari turli qiyinchiliklarga duch kelmoqda. Biz holatni batafsil o'rganish maqsadida uning xonadonida bo'ldik. Ahvol juda achinarli holatda. Bir necha bor murojaatga qaramasdan gaz ta'minotidagi mutasaddilar bu oilaning masalasini cho'zib kelishmoqda. Qisqasi, tarmoqqa ulanish, qarzdorlikni bartaraf ichi uchun to'lovga pul yo'q. Ushbu muammo yechimiga esa rahbarlarda shijoat yetishmayapti. Gaz masalasida murojaat qilgandim. To'lashga sharoitim yo'q. Yo'qligini nima qilim? Hatto suv turgan gaz balon beriladi, iltimos qildim, berishmadi. Mana ko'rib turganingiz shunaqa sharoit yashayapman 3 yildan beri. 22-chi guruh nogironi, ko'zi ojiz, ham yuragi kasal. Uni tashlab ishga kira olmadim. Chinoz tuman gaz xodimlaridan, rahbarlaridan noroziman. Hech qanday ijobiy yordam berishmayapti. Oila sharoitim og'ir, 3 ta farzandim bor. 22-chi guruh nogironi, 470 ming pensiya olish bilan yashaymiz. Shu. Mana o'choqda ovqat qilyapman, mana sharoit ko'tirdi, o'tinda ovqat qo'yibman. Boshqa nima qilish kerak? Choyni ham elektr tarmog'i ulangan nima plitka bilan choy qaynatyapman. Bola qishi bilan qancha kasal bo'lib chiqdi, qancha dori-darmon qilib bolalar yonish, ikkita kichkina bolani davolatdim. Ash yurgan ikkinchi o'g'lim 3 marta pnevmoniya bo'ldi. Men esa yotishga sharoitda uyda davolatdim, dori-darmon olib. Gaz ta'minotidagi xodimlar masalan kelib qolsa hozir nima derdingiz? Yordam bersin, ular berishsin. Qo'ldan kelgancha qarzdorlikni ozgina yordam bersa, qolganini o'zimiz ham harakat qilardik. Shunga o'xshash va mavzusi dolzarbligi bo'yicha yana bir misol. Sayyora Yo'lchiyeva 2-chi guruh nogironi. Sirdaryo viloyati Boyovut tumani Istiqlol mahalla fuqarolar yig'ini Fazogir ko'chasida istiqomat qiladi. Uning yozishicha mahallada gaz yo'q. Gaz balonlari ham o'z vaqtida kelmaydi. Buning oqibatida juda qiynalib ketyapmiz deydi Sayyora. Boyovut tuman gaz filiali xodimlarining esa bu mahalladagilar esidan chiqib qolgan ko'rinadi. Vaziyat qiyin. O'tin ochkimda yo'q hozir, tapak yo'q, mollar yo'q. Mahalla aholisi, mana shu yerda yashaydiganlar gaz ta'minoti rahbarlaridan rozimi o'zi? Yo'q, rozi emas. Umuman oqma gaz ham kelmaydi. Ana qo'yma gaz ham anchadan keyin kelyapti. Men necha marta portalga yozgan bo'lsam, umuman kelmagan. Faqat telefon orqali hal qilyapti. Aholi hammasiga qiyin, bitta manga emas. Mana shu atrofda 3-ta 4-ta nogironlar bor. Birinchi guruh nogironi hammasi. O'shalarga ham qiyin-ku. Bizda sharoit qiyin-ku. Gaz ta'minot xodimlari kelib, nima yordam, nima xizmat deb so'rashadimi? Xolavoz bo'lishadimi? Hech kim hech narsa deb so'ramaydi. Hech kim hech narsa so'ramaydi. Aytayapman-ku, birinchi guruh nogironim bor, hech kim so'ramaydi. Hamma o'zidan qo'rqadi. Sirdaryo viloyati Xovos tumani Farhod mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Feruza G'oyibnazarova ham 12-11 ishonch telefoniga murojaatida tuman gaz filiali xodimlari ustidan shikoyat qilgan. Bu mahallada ham gaz dolzar masalalardan biri. Boshqa muammolar haqidagi u hech kim o'ylab ko'rmaydi. Mutasaddilar ham manzilning uzoqligidan erinishsa kerak-da, fuqarolarning ayniqsa ayollarning bu masalalarga kim va qachon yechim topadi? Bu savolga hozircha aniq javob yo'q. Gaz balon to'ldirib kelish muammo bizga. Qishda ko'chalarimiz loy bo'lib ketadi. Gaz balonni to'ldirgan narximizdan taksimizning puli qimmatga tushyapti. Mashinalar kirmaydi. Hozirgi vaziyatda qanaqa? Gazsiz qanaqa yashayapsizlar? Shu o'choqda gaz balon to'ldirib kelyapmiz. Shu 3 oy amallab ishlatamiz. Tejab. Shu gaz ta'minoti korxonasi rahbarlari, mas'ullari kelib sizdan xabar olyaptimi? Oqova gaz tortib berish bo'yicha murojaat qildik yana. Loyihalashtiramiz degandi. Yo'q, hozir ham kelmayapti. Natija yo'q. Loyihalashtiramiz deganiga ham 1 oy bo'lib qoldi. Ayollar qiyinchilik bilan kun kechiryapti-da. Gazchilarimizdan darak yo'q. Ha, gazchilarimiz kelmayapti. 7 yildan beri qiynalamiz gaz bo'yicha. Gaz bo'yicha rosa qiynalamiz, chunki o'choqqa nima yoqamiz, pechga yoqamiz, bolamiz allergiya bo'lyapti. Tomog'i qichiydi. Unga men banyaga olib boraman. Kichkinamiz bor, chaqaloqlarimiz bor. Ular tomog'i qichiydi, o'tindi hidiga, tutuniga-da. Telefon qilsam ko'tarmaydi. 1-2 qildim, ko'tarmadi. Oxiri yana qildim, ko'tardi. Keyin aytdim, "Kelasizmi?" desam, "Ha, boramiz" dedi. Kelmadi shu bilan. Mana 2 oy bo'ldi. Qishloqqa umuman kelmaydi. Umuman kelmaydi. Xovosdan oldi. Xovosga borsak, Boyutga bordi. O'rtada qolib ketdik. Dokumentlarimiz ham shunda qolib ketdi.
Bunday muammoli misollarni hududlardan ko'plab keltirish mumkin. Ko'rinib turibdiki, hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati rahbariyati va ushbu idoraning joylardagi vakillari gaz ta'minoti masalasi yechimiga yetarlicha e'tibor qaratmayapti. Ushbu masalada xotin-qizlardan tinimsiz kelayotgan murojaatlar buning isbotidir. Murojaatlarni o'z vaqtida o'rganib chiqish, ayollarga ko'mak berish, ularni qo'llab-quvvatlash soha vakillarining vazifasiga kirmaydimi? Yoki ularda shijoat, tashabbus va salohiyat yetishmaydimi? Masalaga oydinlik kiritish maqsadida hudud gaz ta'minot vakillari bilan suhbatlashmoqchi bo'ldik. Afsuski, ularning birortasi ko'rinish berishmadi. Endi esa ijro muddati kelgan, biroq ijrosi ta'minlanmagan yoki kechiktirilgan murojaatlarning tashkilot va idoralar kesimidagi tahliliga e'tiboringizni qaratamiz. Sog'liqni saqlash vazirligi Hajjubayev 45%, Hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati Eshmuratov 17%, Agrobank aksiyadorlik tijorat banki Mamatqulov 14%, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi Husanov 13%, Surxondaryo viloyati hokimligi Bobolov 35%, Navoiy viloyati hokimligi Tursunov 25%, Buxoro viloyati hokimligi Kamalov 12%, Xorazm viloyati hokimligi Ermanov 10%. Ushbu murojaatlarni zudlik bilan bartaraf etish bo'yicha respublika ishchi guruhi tomonidan tegishli ishlar olib borilmoqda. Shu o'rinda yana bir bor eslatish kerakki, bunday tanqidiy tahliliy o'rganishlar doimiy ravishda davom etadi va uning natijalari ko'rsatuvimizning yangi mavzusi bo'lishi muqarrar. Shundan kelib chiqib, mutasaddilar xotin-qizlarimizni qiynayotgan muammolar bo'yicha qilingan har bir murojaatni chuqur o'rganib, unga munosib yechim topishlari shart. Bu haqda keyingi dasturlarimizda.